Ichingga yutaverma, мужик, yutma. Bu hayotni ishlarini, bu hayotni dardlarini, yuklarni yutma. Yo insult qiladi, yo infarkt qiladi, yo сахар qiladi, yoki siz aytgandek impotent qiladi. Ana o'sha vaqtda hech kimga kerak emas bo'lib qolasan. Eng qizig'i, o'zingga ham kerak emas. Muddatdan oldin yashaging kelmay qoladi. Tabiatingga mos ish qil, yutma. Birovga dardingni to'kib solma, yuzingga soladi. Baqir, chaqir, chiqas, sus, futbol o'yna, boks qil, tosh ko'tar. Faqat ichingga yutma. San hali keraksan o'zingga, boshiga borib turishi kerak bo'lgan insonlaringga boshiga. Uni o'zi biladi mas'uliyatdan. Ana o'sha mas'uliyatlar uchun ko'pchilik erkaklar ichiga yutmasligini tilardim. Ichingga yutaverma, мужик, yutma. Bu hayotni ishlarini, bu hayotni dardlarini, yuklarni yutma. Yo insult qiladi, yo infarkt qiladi, yo сахар qiladi, yoki siz aytgandek impotent qiladi. Ana o'sha vaqtda hech kimga kerak emas bo'lib qolasan. Eng qizig'i, o'zingga ham kerak emas. Muddatdan oldin yashaging kelmay qoladi. Tabiatingga mos ish qil, yutma. Birovga dardingni to'kib solma, yuzingga soladi. Baqir, chaqir, chiqas, sus, futbol o'yna, boks qil, tosh ko'tar. Faqat ichingga yutma. San hali keraksan o'zingga, boshiga borib turishi kerak bo'lgan insonlaringga boshiga. Uni o'zi biladi mas'uliyatdan. Ana o'sha mas'uliyatlar uchun ko'pchilik erkaklar ichiga yutmasligini tilardim.